Har kim nimadir xohlaydi. Qalbniki demoqchiman. Voy, qaniydi mana shunaqa bo'lganda edi da. Hammada qalbida niyati bor, qanaqadir mazza bo'lardi. Bu такой mazza narsa. Lekin man hozir buni o'zimga ruxsat berolmayman, chunki birinchi mana bu bo'lishi kerak, keyin mana buni qilamiz, keyin mana bu bo'ladida, keyin bu bo'lishi mumkin. Ya'ni hozir man buni o'zimga ruxsat beraman. Hammani shartlari bor. Erim ichishni tashlasa, bu bunaqa, keyin pul yig'ilsa, keyin qizimni uzatsam, keyin man o'zimga nimani ruxsat beraman. Siz aytasiz: man o'zim hozir maza qilolmayman. Qachon erim katta pul topsa, и прям sizga katta pul kerak, почему то yopishib olgansiz bunga, keyin mana bunaqa bo'lsa, keyin mana bu bo'lsa, keyin qilaman. Shunaqami? И секрет в том, agar haqiqatdan mana buni xohlasangiz, judayam oddiy bir tomonlama yechim, ikkinchi tomonlama qiyin, murakkab bir vaqtni o'zida. Ya'ni mana buni erishish uchun buni olish kerakda, mana bu yoqqa qo'yish kerak. Подключаем. Да.